Assalomu alaykum. Atrofimizda brilliant ayollar juda ham ko'p, lekin ular o'zlarini namoyon etishmaydi. Ularni izlab topish kerak. Bugun biz ana shunday brilliant ayolni birgalikda izlab topamiz. Xo'sh, shirinlik sevuvchi barcha teletomoshabinlar ekranning oldiga yaqinroq o'tiring, chunki bugungi manzilimiz shirinlik ishlab chiqariladigan sex. Ketdik. Demak, bugungi manzilimiz qandolat sexi. Mazali bo'lishiga men va'da beraman. Hech bo'lmasa o'zim tatib ko'raman, shirinlikdan ketdik. Assalomu alaykum. Milliy telekanali Ayol brilliant ko'rsatuvidamiz. Marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum. Milliy telekanaldanmiz, Ayol brilliant ko'rsatuvi. Bizga sizni sexingizdan nom kelib tushgan. Aytishlarga qaraganda, qandolat ishlab chiqariladigan sexda juda ham qahramonimiz bo'lishga arzigulli brilliantlar ko'p ekan. Shu gap rostmi? Brilliant ayollar juda ko'p. Juda ko'p. Olib borasizmi odlariga? Rahmat. Kimga ovoz berasiz? Kim qahramonimiz bo'lishini xohlagan bo'ladingiz? Bitta bizda juda brilliant ayol bo'lishga taalluqli ayollar juda ko'p. Masalan, arzigulilar bor. Aziza degan ayolimiz borlar. Ular juda ham yaxshi, mehnatkash ayol, yana Oygul degan ayol bor. Men hozir kirganda men sizga ko'rsataman. Bizda juda ko'p ayollar bor. O'zingizcha. Yo'y. Nega yo'q, juda ham kamtargina ekansiz. Bilmadim. Balki sizga ham ovoz berib qolishar. Balki. Agar sizga ovoz berishsa qarshi bo'lmaysizmi? Bilmadim. Endi qaramiz endi hozir ish jarayonida. Bo'ldi. Xo'p. Biz yo'l-yo'lakay barcha qonun qoidalarga rioya qilgan holda bosh kiyim hamda xalat kiyib oldik. Yaqin rahmat. Xo'sh. Qayerga boramiz? Hozir mana sexga o'tamiz. Bitta mana brigadirimiz borlar. Brigadirlarni tanishtirib qo'ysam, yaxshi. Assalomu alaykum. Siz brigadirmisiz shu yerda? Biz ayol brilliant ko'rsatuvdamiz. Sexlarga qahramon tanlash maqsadida kelganmiz. Menga yordam bera olasizmi? Xudo xolasi yordam beramiz. Xormilar. Assalomu alaykum. Tekshiruvdan keldik. Voy dot. Mazzaku. Yaxshimisiz? Biz ayol brilliant ko'rsatuvdamiz. Kimga ovoz berasiz? O'zimga deb yordam ber. O'zingiz ham nomzodmisiz? Yo, bilamizmi siz kim xabari yo'qligini? Sizni ish qilyapsiz hozir. Men ham tug'ilaman, chetdan qishqira kelib qoladi, jana surganimda qo'sha qilman. Turib, demak, mana shu shirinliklarni to'g'ri bo'lishini ta'minlab turasiz. Nima uchun keyin kelajakda nima qilinadi deganingiz? Sovuqga tushadi. Xarajinidan qilib pakovka joylanadi. Ha, agar hozir qishiq bo'lib qolsa, mana qishiqlarimni to'g'ri qo'yaman, chunki yopishib qolsa keyin yana biroq chiqib ketadi dedi. Ha, demak, ishingiz juda ham bir ko'rishda oson tuyulgani bilan mas'uliyati katta ekan-a. Xormilar, yaxshimisizlar? Kimga ovoz berasiz? Qaysi hamkasbingiz ayol brilliant ko'rsatuvi chiqishini xohlaydi? Shahnoza opaga ovoz beramiz. Kim Shahnoza opa? Shahnoza opa. Ular Sukunat malikasi deb nom qo'ydim ularga. Jim turar ekanlar, bilmadim deb. Rahmat ovoz uchun. Opajon, assalomu alaykum. Siz kimga ovoz berasiz? Mana shunga beraman. Shahnoza opaga. Nima uchun ularga? Ozgina hayotida o'zgarish bo'lishini xohlayapman-da. O'zgarish yo'q, oddiyman. Ha, yo'q, o'zgarish bor. Endi nima desam ekan, hozircha balkim shu orqali turmushga chiqib, baxt ochilib, anaqa bo'lib ketsa deyman-da. Hali turmushga chiqmaganlar. Yo'q, chiqmaganlar-da. Buni qarang, nimaga bular juda ham nozik, juda ham kamsuqlar desam. Balkim g'ora shu ko'rib uyalibdi-da. O'zlarini aytmoqchiman. Ammo o'zimga o'zim ovoz beraman deyish kerak edi unda. Shu yaldim deyapti. Bo'ldi, Shahnoza opa, biz ovozni qabul qildik. O'zingizni ham ovozingizni qabul qildik, lekin yana variant qilishimiz kerak. Ketdik. Mana shu yerdan demak hozir shirinliklar sovutiladi, to'g'rimi? Bu muzlatgich ekan. Sanab o'tiribsizmi siz? Yo'q, brakdan. Nima qilasiz? Brakdan. A, yana brak bo'lishi mumkinmi? Demak, muzlatgichdan chiqqandan keyin ham brak chiqib qolishi mumkin-a? Hozir chiqmayaptimi brak? Yo'q. Ha, ko'rsatmayman. Biz milliy telekanaldanmiz. Ayol brilliant ko'rsatuvidan.
kimga ovoz berasiz? Zulfiya. Zulfiya? Bularni Asalim, Jonim deb silab o'tirib, keyin upakovka qilinar ekan. Manimcha men bu yerda ishlayman. Mana. Hormela, assalomu alaykum. Ayol brilliant ko'rsatuvdamiz. Kimga ovoz berasiz? Qaysi otalaringiz qahramonimiz bo'lishni xohlardingiz? Sevara aka. Sevara? Sevara ekan sizlar. Hormela qizlar, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizni ko'rganmisiz, ayol brilliant ko'rsatuvini? Ko'rganman. Kimni qahramon qilib ketishingizni xohlardingiz? Azizagami, Ranogami? Aziza pa, Rano pa, Malohat, Sevara, Shahnoza, uy ko'z tegmasin sizlarga. Siz kimga ovoz berasiz? Assalomu alaykum. Man Dianaga, Ranopaga, Azizapaga, Sevaraga, hamma qizlarimizga ovoz beraman. O'zingizchi, o'zingizchi chiqib olamasmidingiz? Yo'q. Nega yo'q? Ko'rsatuvimizni ko'rganmisiz? Yo'q. Ko'rmaganmisiz? Ayol brilliant ko'rsatuvdamiz. Sizlar ko'rganmisizlar hech bo'lmasa? Ko'rganmiz, ko'rganmiz. Orqadagi hamkasbingizlar ko'rmaganmiz, ko'rsatuvlarni deyishyapti. Ko'rganmiz, ko'rganmiz. Kimni qahramon qilib olib ketishimizni xohlaysizlar? Aygul opani. Aygul opa? Qaysi birlari? Mana men. Aygul opa. Voy, ular ko'rmagan ekanlar ko'rsatuvimizni. Ko'rib keladilar. Men bunaqa ko'rib keladilar, opa, ko'rib keladilar. Siz kimga ovoz berasiz? Aygul opa. Aygul opaga ham sizdan. Aygulxon, ko'rdingizmi? Ko'rsatuvni ko'rmaganman, sizlarni tanimayman deysiz. Hamma sizga ovoz beryapti-ya. Xafa qildingiz bizlarni. Keladilar. Ana, ko'rdingiz, ko'rib kelar ekansiz. Ikkita farzandi bor, qiynalgan. Aha. Oilasi tinch emas. Endi biz shu ayolni taklif qilamiz. Aha, tushunarli. Xursand bo'lasizlar agar shu opani ko'rsangiz. Xursand bo'laman. U yerda Shahnoz opa degani bor ekan. Aygul opa bor. Voy, buni qaranglar, tsixga tsix qarshi chiqayapti ekanda. Siz ham Oygul opaga ovoz berasizmi? Ha, Oygulga ovoz beraman. Nima uchun? Chunki ular ko'p qiyinchilik ko'rgan. Aha. Boshlarida xo'jayinlar yo'q. Xo'jayinlar yo'q? Ha, shunga shu ayol chiqarsanglar degan niyatdaman. Xo'p, o'ylab ko'ramiz. O'zingiz chopa? Yo'q. Nega? Xohlamayman. Nima uchun? Yo'q. Hammasini Aygul opada ko'rgim kelyapti-da. Sizlar kelishyapsizlar. Aygul opa, Aygul opada. Yo'q, sizlar xursand bo'lsa, shu qirtan bo'lsa biz xursand bo'lamiz. Xursand bo'lasiz. Men xursand bo'laman. Baraka topinglar. Ko'z tegmas. Demak, biz sexni deyarli aylanib chiqdik. Deyarli emas, aylanib chiqdik. Endi bizga mumkin bo'lgan joylarga kirdik va albatta hammadan so'rov o'tkazib, bir qarorga keldik. Shahnoza opa, sizni ko'rsatuvimizga qahramon qilib olib ketsak, rozimisiz? Rozimisiz? Juda kam gap ekansiz. Siz bilan qanaqa qilib gaplashamiz agar gapirmasangiz? Agar qahramonimiz bo'lsangiz, siz bilan suhbatlashishimiz kerak bilasiz. Ha, xo'p. Gaplashasizmi men bilan? Nega yig'layapsiz? Nega boshingizni egib oldingiz? Qani boshingizni? Qani boshingizni baland tutingchi? Ana. Xo'sh, brilliant qahramonimiz ketdikmi? Yuring unda. Kimdan ruxsat so'rashim kerak? Brigadirdanmi? Biz qahramon etib Shahnoz opani tanlamoqchimiz. Qarshi emasmisiz? O'zi bizning qahramonimiz Shahnoza. Rostdan. Televizordan chiqib, bir xursand bo'lsa, kayfiyat ko'tarsa, biz xursandmiz. Rahmat kattakam. O'zingizni ham ko'zingiz yoshlanib ketdi-yu. Demak, qarshiliklar yo'q, olib ketsak bo'ladi. Bo'ldi. Sizga ruxsat berishdi. Sizdan ham ruxsat olib qo'ya qolaylik. Rozimisiz? Ha, rozimiz. Qarshilik yo'qmi? Yo'q, yo'q. Rozimiz. Qizlar, sizlar ham qarshimisiz? Rozimiz. Xo'sh. Marhamat. Rahmat, sabringizga chiroyli qilib qaytarib kelamiz. Bye.
Шахнозахон, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Avvalambor o'zingizni yaqindan tanishtirsangiz. Men ismim Shahnoza. 1985-yilman. Demak, siz yolg'iz qiz farzandsiz. Oilaviy sharoitingiz? Yo'q. Turmushga chiqmagansiz. Sababi bormi biror bir? Unda bor, shu odamni shu qarab qo'yganim uchun zamona qo'yganman. Dadangizga nima uchun qarab qo'ygansiz? Ruxsat bermaganmi? Yo, uyda hamma ishlardi bizda. Ularga qarash onam keladi ishga, doktorlar shunda qaraganmi? Mazalari bo'lmaganmi? Raki bo'lganlar. Qancha vaqt qaragansiz? 2012-yil o'tgan bo'lsa-da, 2009-yildan beri qaraganman. Otamni degan juda ham yaxshi ko'rardim, uni ham men yaxshi ko'rardilar. Endi shunga sababchi o'zim bo'ldim ham deyman. 3 yil qaragan sovchilar kelganda, shularni duolarni olib qo'ya qoling. Oq uyda oq ona qilib, oq potaxamdan chiqib ketish xohlagan edim. Endi shu nasib qilmadi menga. Ayni sovchilar kelib, ayni turmushga chiqadigan paytingiz, otangiz bo'lib o'tib qoldi. Shu uyga kelganimda onam yolg'iz o'zlar o'tirganlar edi. Men o'zim xonam kirgizsa, o'zlar yolg'iz qolib ketsa, o'shanda bilardi. Asosan shu vaqt suv berilardi. Shu tepalarda turish ana qilib, qo'llab, latta qo'llab qo'shuvdi. Suyuq ko'p ichirlardi. O'zingiz tayyorlarmidiz shuni ham? Yo, olib kelishardi. Onam olib kelardilar. Oshqozonlarda o'simda bo'lgan ekan. Oldinda biz bilmagan ekanmiz uni. Oshqozonni orot degani biz bilmagan ekan. O'sha vaqtida olib kelganimizda unaq bo'lmasa ekan. Doktorlar aytishgan edi. Nimaga vaqtida olib borilmagan? Sigaretdan bo'lgan edi, bo'lgan ekanda. Rosa ko'p sigaret chekardilar. Biz endi yomon ko'rib, ada shuni chaqmiki oling. Nima o'zim ham etardimda. Yomon ko'ringanman, mayli, qo'y. Men mashinam o'zimni chalg'itardim derdilar. Birorta bir o'quv yurtida o'qiganmisiz? Oliygohda? Maktabni bitirganman. 2001-yil. Keyin o'shandan ishga kirib ketdim, ishga ishlaganman. Shahnozaxon, mana qarang, sovchilar kelmaydi emas, keladi deyapsiz. Lekin asosan shu ajrashgan, uylanib yoki bo'lmasam ayol qazo qilgan insonlardan deyapsiz. Lekin sizni yo'q deyishingizga asosiy sabablardan biri bu men bunday insonga arzimayman. Ya'ni u inson menga arzimaydi. Men undan ko'proqga loyiqman degan hissiyotlar bormi-chizda? Bor. Lekin yoshingiz hozir 36 da. 36 ga kirdi. Balki hayotga endi o'sha pushti ko'zoynakni yechgan holda ravon va qaysidir ma'noda jiddiyroq real boqishni vaqti kelgandir. Chunki yoshligingiz, mana shu qaddi-qomatingiz, ko'rinishingiz hammasi bilan hammasi vaqtincha. Shu narsani hech o'ylab ko'rmaganmisiz? O'ylaganman. Agar siz shaharga emas, dalaga yoki bo'lmasam qishloqqa yerga berishsa, bemalol ketmon chopib, nonlarni yopib ketaverasizmi? Qo'lingizdan keladimi? Nima uchun bizni ko'rsatuvimizga chiqqingiz keldi? Chunki boya sizdan kimga ovoz berasiz deb so'raganimda javob bermadingiz, keyin menga aytishdi, o'zimga deyishga uyaldilar. Shahnozaxon juda ham xohlayaptilar ko'rsatuvda chiqishni deb aytishdilar. Uni menga berishgan sababligi, chunki ular bilan men ahilman, ishxonamda hamma kasblarimdan. Ular ham o'sha meni baxtim ochilmayotgan, ular ham siqilishyapti. Agar to'y bo'lmasa, boramiz degan niyatim shu ovoz beramiz shunda. O'zingiz nima uchun ko'rsatuvimizga chiqqingiz keldi? Bu ko'rsatuvdan chiqqan sababim, chunki oldingi safarda bir ayolni ko'rib, xos keluvdi. Qaysi ayolni ko'rdingiz? Gulchehraba degan. Nech pul oylik olasiz? 2 million. 2 million. Demak, yo'l haqqi ketmas ekan, avtobus olib borib olib keladi. Qanchasini o'zingizga sarflaysiz? Qanchasini uydagilarga olib berasiz? Yarimini. 1 million. 500-ini o'zimga. 500-ini? Yarmi emas-ku bu. Chorak qismi ko'p. 1 millionini uyga beraman. 500-ini o'zimga olaman. 500-i qayerda yo'qolib qoldi? O'rtoqlarimdan o'tirayim. Ha. A chiqib ham turar ekansiz-ku. Ko'sta emasin. O'zingizga xarid qilgan eng qimmatbaho libosingiz. 300 ming yo'qmi o'zimga? 300 ming bo'lgan eng qimmati. Oxirgi marta salonga qachon borgansiz? Marta o'rtog'im to'yida borgan edim. Bugun biz siz bilan juda ham mashhur ateliyalardan biriga tashrif buyurdik. Gulchiroy opaning ateliyalari, ular o'zlari dizaynerlar va ayni damda sizni mutaxassislar kutib turishdi kadr ortida. Siz bilan suhbatni tugatishimizga sizdan o'lchamlar olishadi va ayni sizga mos qilib libos tayyorlab berishadi. Qaysidir ma'noda sarpangizga chiroyligini libos tayyorlash ilinjidanmiz. Tayyormisiz?
Ana undan so'ng siz bilan go'zallik saloniga boramiz. O'zgaramizmi Shahnozaxon? Xudo xolisa, rahmat. Ko'zlar yuzlariga qaraganda biroz qiyuroq, keyin sal kichiroq bo'lgani uchun uni kattalashtirib, yana ham chiroyli qilishga harakat qildim. Keyin sochlarini hozirgi oxirgi urfda turmaklashga qaror qildik. Ya'ni kim ularga yig'ishdan ko'ra menimcha sochlarni yoyish ko'proq yarashar ekan. Har doim o'zlariga yarim soatgina vaqt ajratib, birozgina bo'lsa ham yuzlariga upa surib sochlarini turmaklasalar Menimcha har bir ayoldan go'zali bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Faqat ozgina e'tibor. Biz bir kungina ularga quvonch, baxt ulashishimiz mumkindir, lekin u yog'ini eplab ketish o'zlariga havola. O'zim xohlaganini yig'ing desam, yig'mayman dedilar. Sizga yosh qanaqa, qanchalik yarashadi, yosh ko'rinasiz dedilar. Yo'q, men sochimni yig'ib yurardim. Hozir endi mana shu yosh, xudo xolisi so'z berib shunaqa yoyib yuring deb aytdilar Komonova. Shu xudo xolisa shu obrazda ketishga harakat qilaman yoyib yurishga. Hozir endi o'zim hayajonlanayotgan yoyda ishxonamdagi hamma meni hayajonda kutishayotgan ekan. Ularni ko'rib faqat yig'lay olmasam degan umiddaman. Shahnozaxon, juda ham chiroylisiz, to'g'risini aytaman.
yolg'on gapirish niyatim yo'q. Men sizni vazningizni sal ko'proq deb o'ylagandim. Bu qavat-qavat kiyinganingizdan ekan. Ishxonangiz naqa sovuq bo'lmasa, nima keragi bor 3 qavat kofta kiyishni ayting menga. 3 qavat emas edi. 1 qavat edi, vodoska o'zi edi. Qalinroq edi. Va yana bitta sir aytaman. Boya ham sizga kadrga tushishimizdan oldin aytdim. Gapdangizni tik tutmayapsiz. Mana qanaqa chiroylisiz, qarang, kichkinagina detal, lekin umuman qiyofani o'zgartiradigan menimcha. Shahnozaxon, libosingiz, soch turmagingiz va umuman olganda bugungi kun haqidagi taassurotlaringiz bilan bo'lishsangiz. Men bugun shu ayol brilliant ko'rsatuviga kelganimdan o'zimdan xursandman. Sizlarga kattakon rahmat. Unchalik menga sarf qilganingizga, kichkin anaqalarni, baxtingizni ayamay. Rang yoqdimi sizga tushtiray? Ha, albatta yoqdi. Juda ham chiroyli, ha? Sarpaga sap qo'yishlikini ko'ylak. Bilasizmi Shahnozaxon, sizni tabassumingiz biz uchun juda ham muhim. Bu bugungi obrazingiz, tashqi ko'rinishingiz, umuman bizni sa'y-harakatlarimiz sizga yoqqanidan dalolat. Xursandmisiz? Ha, xursandman, albatta. Biz ham unda xursandmiz. Ushbu go'zal ko'rinishni, libosni, soch turmagi, makiyajni Milliy telekanali Ayol brilliant ko'rsatuvi ijodkorlari Gulchiroy Fashion Ateliyesi hamda stilist vizajist Kamolaxondan qabul qilib olasiz. Va bugun sizga yana bir hadiya bor. Bu hadiyani stilistingiz Kamolaxon siz uchun maxsus berib yubordilar. Rahmat kattakon. Endi esa juda ham mas'uliyatli vazifa oldimizda Shahnozaxon, biz siz bilan ishxonaga borishimiz kerak. Tayyormisiz? Ha, tayyorman. Qanaqa qabul qilib olishadi deb o'ylaysiz? Xursandchilikni kutib olishadi otda meni hozir. Ishonchingiz komilmi? Gaplashib qo'yganmisiz? Juda ham yaxshi, ayyorlik ayollarga juda ham yarashadi, faqat me'yorida bo'lsa. Biz ishxonaga qaytishga tayyormiz. Tanis sog'bisin, umringiz sog'bisin. O'zingiz chiroyligingiz bundan ham chiroyli bo'lib ketdi. Asabiylik chiroyli bo'lib ketsa, Shahnoz, asalim. Yig'lama. Voy asalim. Beringlar gulinglar. Yig'lamang, yig'lama. Qizlarimiz o'zi chiroyli. Yanada sizlarning mahoratingizlar ko'rinibdi. Rahmat ko'rsatuvga, tashkillashtirganingizga, ijodkorlarga. Shirindan shakar qizlarimizni mehnatga qo'yotganligi uchun ulardan ham minnatdormiz. Omadingizni bersin. Bizaga bo'lgan e'tibor uchun katta rahmat. Juda ham chiroyli bo'lib ketibdilar. Ancha o'zgaribdilar. Assalomu alaykum. Chiroyli qilib jo'natdingizlar. Sizlarga kattakon rahmat. Bola bir umr o'z baxtini kutib yashaydi. Kimdir esa uni baxtiyor bo'lishiga albatta sababchi bo'ladi. Bugungi qahramonimiz ham xuddi ana shunday baxt izlaganlardan. Biz butun ijodiy jamoamiz bilan chin ko'ngildan umid qilamiz. Tez orada qahramonimiz chinakamiga ayollik baxtiga erishadilar. Bu ayol brilliant ko'rsatuvi. Yana ko'rishguncha omon bo'ling.